Assalomu alaykum. Ismoiljon UZ kanalini ashaddiy obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana hozir Zuhraxonda videosi keldi. Lekin uzr so'rayman, qandaydir bilmayman, o'zlari montaj qilibdimi? Videoda musiqa bor. Bilmayman qanday. Assalomu alaykum, hurmatli qo'li saxiy kuynovchi aka ukalari, do'stlari, juma kuni keldik mana shu Toshkentga, mana yotibdi Zuhraxon. Hamma tekshiruvlardan o'tdi, xudoga shukur, tekshiruvlari hammasi yaxshi chiqdi. Mana Zuhraxonni oyog'i og'riganligi sababli shu mablag' yetarli bo'lishini kutib turolmadik. Oyoqlarni og'riganligi sababli biz ertaroq kelib oldik. Hozir mana og'riq qoldiruvchi ukollarni olyapti. Xudo xohlasa operatsiyasi chorshanbaga rejalashtiryapti. Sizlardan yana bir bor iltimos, shu bizni bee'tibor qoldirmanglar, shu Zuhraxonga qo'ldan kelgancha baholi qudrat, shu Zuhraxonni yo'lga yurib ketishiga baholi qudrat o'z hissalaringni qo'shinglar. İltimos qilaman sizlardan. Alloh xullasin barchalaring, ilohim. Zuhraxonga yordam beringlar qo'llaringdan kelganicha.